Mamlakatda amalga oshirilayotgan yana bir yangilik haqida gapirmoqchimiz. Mono markaz, u yerda demak kasb hunar, xorijiy tillar bepul o'rgatilish haqida ma'lum qilmoqchimiz va u yerda bizning telekanalda bir necha bor ishtirok etgan loyihalarda sartarosh Otabek Polatov ham ma'lumot bergan, mono markazda beriladigan sertifikat diplomga tenglashtirilish haqida ham aytib o'tilgan. Otabek 11 yillik tajribaga ega erkaklar sartaroshi. Suhbatdoshimiz 25 yoshda va u endi Ichki marhamat mono markazida sartaroshlik to'garagidan dars beradi. Mono markazda o'qib, bu yerda ruxsatnoma va sertifikatni olib, yana qo'shimchasiga brendimiz bor, bizning nomimiz bor, ya'ni patentlangan nomni men shunda beraman, ya'ni franshiza deydim Yevropada. Bu berilgan sertifikat bugungi kunda diplomga tenglashtirilganligi va bironta ish beruvchi tomonidan rad etilmasligi alohida ko'rsatib o'tilgan. Darslar mutlaqo bepul. 1.5-2 oyga mo'ljallangan to'garaklar soni 22 ta. Oshpazlik, ayollar va erkaklar sartaroshligi, IT yo'nalishi. Toker, frezer, payvandlash yo'nalishi, santexnik yo'nalish, servis xizmat ko'rsatishda, kosmetologiya, nail stilist, prucha yo'nalishimiz. 5 ta til o'rganish to'garagi ham bor bu markazda. Darslar hafta davomida kuniga 2 mahaldan o'tiladi. O'qish uchun esa yosh chegaralanmagan. O'quv jarayoni 2 turda olib boriladi: pullik asosda va bepul. Bepul tinglovchilar aholi bandligiga ko'maklashish markazlari orqali yo'llanma bilan kelishadi. Ishsizlar uchun stipendiya ham beriladi. 27 yoshli Gavharning darsga qatnayotgan ga 1 oy bo'ldi. Uning guruhida o'zi bilan birga hunar o'rganayotgan 20 ta o'quvchi bor. Soat 2 dan boshlanadi. I darsimizda har xil pechenyelar, desertlar, pirojniylar, tortlar, qanaqa yasatilishi, qilinish jarayonlari, ko'p narsalarni o'rganyapmiz. Tikuvchilik kursiga qatnayotgan Madina esa 11 sinf o'quvchisi. U darslarni noldan boshlaganiga 2 hafta bo'ldi. Chaqaloqlar shapkasini tikdi. Ustiga kiyadigan ko'ylagini tikdi. 3-chi sinf, 4-chi sinf bolalarga nashinishki tikdi. Madina kelajakda dizayner bo'lmoqchi. Vodiylik qahramonimiz esa sartaroshlik sirlarini o'rgatishni tanishuv darsidayoq boshlab yubordi. Tabassum Mutamurodova, Asilbek Yolimov, Abdujalol Abdusamatov, Markaziy studiya.